Gleda seni. Şinmam cami Gleda veri. Kanalimizning doimiy muxlislari, assalomu alaykum, Burxon Sharof kanalining obunachilari, muxlislari, mehmonlarim. Ko'rib turganingizdek, biz hozir YouTube kanali uchun yangi ko'rsatuv tashkil qilish rejasidamiz. Va bu ko'rsatuvning nomi hozircha o'xshaydi. O'xshaydiki. O'xshaydiku. Lekin o'xshaydi, o'xshaydiku degan nomlangan ko'rsatuv bor, lekin bu umuman boshqacha ko'rsatuv. Marhum xonanda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Aziz Muhriddin Xoliyev xotirasiga bag'ishlangan shogirdlari kelib olib bemalol hozir tayyorgarlik ko'rilmoqda va ana shu ko'rsatuvga sizlarni tomosha qilish taklif etamiz. Tez kunda YouTube kanalda tomosha qilasiz va ko'rib turibsiz hozir tayyorgarlik ishlari. Bu bayroq nima uchun osilgan degan savol bo'lishi mumkin. Bu Gruziyaning milliy bayrog'i. Chunki bu mana hozir stol ustida turgan Zedazeni ichimliklari. Ha, bu yoldan kelib oling. Demak, ko'rib turganingizdek, Zedazeni ichimliklarini ana shu Gruziyadan olib kelingan va ana shu bizda hozir xalqimiz uchun yoki shu qariga tavsiya qilinadigan o'sha bolalik ta'mini eslatadigan Gruziyadan Gruziyadagi Zedazeni tog'ining yon bag'rlaridan chiqadigan buloq suvlaridan tayyorlanadigan shifobaxsh salqin toza ichimliklar ana shu xalqimizga taqdim etilmoqda. Bugun ko'rsatuvimizning hamkori Zedazeni savdo belgisi va mana hozir ko'rsangiz yumshoq, shirin, gazi ham u darajada bilinmaydi. Shu darajada, masalan, men o'zim ichib ko'rdim, buni haqiqatdan hammaga tavsiya qilaman. Nasib etsa bu nafaqat Toshkent, balki butun O'rta Osiyo bo'yicha yaqin kunlarda keyin tarqatilmoqda va siz yashayotgan xonadonga ham ana shu ichimliklar yetib boradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Demak, ko'rsatuvimizni biz boshlash kerak. Tayyormiz va buni siz navbatdagi videomizni tomosha qilasiz. Rahmat aytamiz. Bilan birga vedushiy bo'ldim endi. Xo'sh, qo'shiq aytsam qanaqa bo'larkan? Qo'ymayapsizlar. Endi faqat bitta narsa. Bu Muhriddin ukamga bag'ishlangan bo'lgani uchun rozilik berdim. Faqat shu Muhriddin men endi kak aka sifatida rahmatli Husniddin ukamga bitta qo'shiq aytdim. Bo'ldi, albatta. Endi bundan qaraganda Husniddin rahmatli ukamiz mana shu Muhriddin Muhriddin bo'lishida ham shu darajaga yetishida ham juda katta hissasi bor. Albatta. Chunki nima deydi haligi bizni bog'bonimiz, bizni bog'bon parvarishlagan bog'bon, gulni chiroyli qilib parvarish qilgan butun musiqalarimizni, qo'shiq ijrochiligidagi haligi butun kerakli nuanslar deydimi, o'shalargacha hammasiga ko'rsatib, yo'lga solib, ramkaga qo'yib, boshqa qilib standartlarga kirgizib boshqacha o'zini kirgizsin, qarang o'zini qo'shini qarang, qanchalik mayin, qanchalik bir har bir nima deyiladi, nota deydi, ijrosi larziga soladi. Marhamat, demak, qadrli do'stlar, mana hozir sahnaga taklif qilamiz Shohbudin Xoliqov. Mana shu yerda turing. Yo'q, yo'q. Thank you.
qadirdon do'sti mashhurasi qo'shig'i. Ana shu qo'shiq yaratirishda men ham ishtirok etganman. Sizni xoliqim. Qisqa ekan, joy janatdan ruxsat. Javodini ekan ijrosida. Thank you.
Bolaligiz esirgan taomlarni eslaysizmi? Anchadan beri ichmay, o'zi ichmas edim bu. Buni ichib ko'rgandan keyin taomi xuddi hali bolaligimda esdi. 40 yil oldingi yillarning u alkogolni butkasi qo'pol edi. Lekin ichidagi mazasi o'sha SSR davri deymiz endi. Sovuq ittifoq davri deydi. Endi paytimizda bolamiz. Bolani xotirlaysiz keldimi? Shunday ichdim u sirasi bolaligimda. Oregon ko'ydim shunaqa qafoli deganisi topishim. Endi men bu nima demoqchiman? Mana mana shuni mana Gruziyada ishlab chiqarilgan ekan. Gruziyadan bizga yetkazib kelgan insonlarga men minnatdorchilik bildiraman. Nimagaki shu tadbirkorlarimiz, tijoratchilarimiz mana shu o'sha hozirgi maqsad nima? Maqsad shu bir narsani taqdim etsangiz, o'sha taqdim etilgan narsadan inson bahramand bo'lish kerak-da. Mana shu bir qultum ichganimning o'zida yo bolalarning shundoq ko'z oldimga keldi-da. Shu o'sha davrda endi bolalik hali beg'uborlik, shakarxo'r bo'ladi, shirin narsalarni yaxshi ko'radi. Bu limonad desa uchib yurardim-da, limonad desa shu qatta bo'lsa ham birinchi biror joyga borsak ham magazinga kirsak ham darrov ko'zimiz limonadga tushadi. Hozir mana hozir yana bemalol siz buni ichishingiz mumkin. Pishdik mana. Demak mana. O'sha yoshingizni eslatish uchun men hozir sababchi bo'laman. Qanaqa ichaman, og'zidan ichaman. Ha, bemalol. Shu qanaqa bo'ladi? Yo'q, buni xohlagan joyda har kim buni ko'cha kuyda ham. Mana sizga hozir mana shu ta'mini yana ichgansiz, lekin u ta'mlari boshqacha. Hozir men sizga isbotini qilaman, chunki bu ichganingizdan keyin siz iye bu boshqacha ta'm ekanini deysiz. Men sizga qanaqa rasan maqtading, lekin qani bir ichib, chunki o'zim ichganim, oilaviy ichganim uchun mana shuni maqtashga majburman. Nimaga deyman, menga ma'qul. Yo'q, ma'qul uchun. Hattoki qarang, esladingizmi yoshingizni? Gazni. Gazni, gaz ta'mi. Men o'zi 40 yil bo'ldi-yu, limonad ichmay qo'yganim. Chunki hozirgi limonadlar nima deydi, o'sha davrda ishlatadigan, ta'm beradigan limonad. Bilmadim endi, hali men birinchi marta qani ichay, marhamat. Qirq yil yoshardingiz. Yasharib ketdingiz 40 yilga. Sochingiz qorayib o'sib ketdi. Qaysi ma'nodaki o'sha davrga qaytdingiz? 40 yil oldingi. Men ishonmayman. Go'yoki o'sha paytda o'sha yoshligimizda limonad o'sha Gruziyadan kelgan shakar. Gruziyadan keltirilgan. Yo'q, bu hozir ko'rib turibman mana. Ha, o'sha paytda ham? O'sha paytda ham Gruziyadan keltirilgan. Biz o'sha paytda xuddi bir xil. Sayt ishon bo'lganda har bitta o'sha holat bo'yicha sizda bo'lsa o'sha anaqa olib kelingan mahsulotlar bir-biriga qo'di andachilik qilishgan bir-biriga. Maylimi? Albatta, u sizga takib yurmaysan. Bolaligim tutib ketdi. Mana sizga. Qo'ymasiz? Gazini qarang. Tabiiy, tabiiy, tabiiy. Tabiiy. Sezasiz. Buni ichganingizdan keyin hozir yana ikkinchisini ham ochib ko'rasiz. Yo, endi hozir bilmadim, endi kamera olasizlarmi? Noqulay bo'lmasa hozir buni to'ldirib turib qultiratadi. Ichi, ichi, ichi. Hali yo, kameradan tashqarida ichish. Bemalol, bemalol. Qultiratib ichib. Haqiqatan yo'q. Bu sizga hozir men kutmagan. Kutmagan. Va buni ko'pchilik kutmagan. Nasibingiz aziz yurtdoshlar. Bu sizga kutilmagan holatdagi mana shu kimliklar olib kirildi. Gruziyaning limonadlari. Har biringiz xonadagi bo'lishingiz. Zeda Zeni. Men bitta narsaga uxar bo'lgan joyim. Qarang, uzoq tog'li o'lka Gruziyada ishlab chiqarilgan mahsulotni mana shu O'zbekistonimizga yetkazib bizga taqdim qilgan insonlarga ham minnatdorchilik bildiraman. Mana qarang, mana inson bir narsadan bir narsa ko'ra qaysi bir mahsulotdan bo'lsa ham u kino bo'ladimi, san'at bo'ladimi, yeyish ichimlik bo'ladimi, shundan bahramand bo'lish kerak. Shahobiddin aka, buni olib kelishga O'zbekistonga olib kirilishiga sababchi bo'lgan Toj Mahal qurilish savdo servis kompaniyasi va Zaytun assotsiatsiyasining prezidenti Kalonov Baxtiyor Mirzayev asos solganlar.
ve o şey insanlığa, o insanımızın tüm halkı, 70'ten 70 yaşında bulunan halkı uyulup, şuna kadar yakışık içindiklerini nasıl kurarız bu işe, sen hareket ediyorsun. Bereket olsun. Bereket olsun da, lakin gel bu çünkümümüz. Bolelerin kuvancı gibi mi? Sürü içkendeki bolelerin zaten ana kadar bu. Söz bile ispat etmiş. Kadirli tamoşabiler, demek bizi lavkalarımızı devam ettiremez. İtibar edici, rahmet. Sağ olayı sanırım. Olayım, ben gel kuyayım. Bellissimo, bellissimo. Zede zeni. Ola canlı. Zede zeni içimdeki ne için? Hakiki maza, hakiki tam bana şimdi. Hakiki limonat. Hakiki limonat. Ben bolaligimga qaytdim. Qaray. Bilmadim.